Assalomu alaykum aziz hamkorlar. Men sizlarga bugun shu gripp reishi mahsulotimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu gripp reishi birinchi o'rinda organizmni chuqur tozalovchi bad hisoblanadi. Bilasizlar, o'zi rak kasalligi organizm ifloslanib ketishidan paydo bo'ladi. Shuning uchun bu organizmni tozalovchi bo'lgani uchun rak kasalligini ham oldini oladi. Qonni tozalaydi, 100% immunitetni ko'tarib berishga yordam beradi. Qonni suyultirib beradi, yana qon aylanishini yaxshilaydi, davleniyani normalniy holatga keltiradi. Chunki qon quyuq bo'lgandan keyin davleniya oshadi, qondagi xolesterinni ham tozalaydi. Qonni suyultirgani uchun ham davleniya norma holatiga keladi. Sahr kasalligini davolaydi. Hamda bu ortiqcha yog'larni eritadi. Organizmdagi toksinlarga qarshi, allergiyaga qarshi, gormonalniy narusheniyani yaxshilaydi. Ya'ni gripp reishi o'zi ko'rvaslar qalqonsimon bezga o'xshaydi. O'sha shitavidniy железа gormonalniy narusheniyalarni oldini oladi. Ginekologik va urologik kasalliklarda yordam beradi va davolaydi. Hamda ayollarda uchraydigan klimaks kasalligida yaxshi yordam beradi. Jigardagi va kishechnikdagi, ya'ni ichaklardagi shamollashlarni davolaydi. Og'iz bo'shlig'idagi yazvachalar bo'ladi bir xillarda, shu yazvachalarga yordam beradi. Ko'pincha bu gripp reishini ichgan insonlar aytishyapti, yoshardim deyishyapti. Ayniqsa bu organizmni polniy tozalagandan keyin jigarni, oshqozonni, shlaklardan tozalaganda, ichakni tozalaganda, qonni tozalaganda o'zi shundoq ham organizmda yosharish jarayoni ketadi. Yuzdagi dog'lar, ajinlar ketib, odam o'zini yengil depressiya, stressdan qilib, energichniy o'zini his qiladi. Shuni hisobiga bu gripp reishini ichganda o'sha yosharganinglar seziladi va o'pka kasalliklarida, ya'ni pnevmoniyada, astma kasallari va bronxitlarda yordam beradi. Bu gripp reishi yana mana hozir kofeni ozishga deyaptilar. Kofe skladlarimizda qolmagan, oy oxirida keladi, lekin kofe kelguncha shu gripp reishini berib tursanglar ham bo'ladi. Juda ham ozishni xohlayotganlarga, ya'ni semirishni oldini olib, ozishga juda ham yordam beradigan, juda ham super zo'r